Po'lat Alemdar obrazi orqali Turkiya siyosati dunyoga nimani ishora qilgan edi? Po'lat Alemdar real hayotdan olingan bitta shaxs emas, balki Turkiya siyosiy tarixida sodir bo'lgan voqealar, ayniqsa 1990-yillardagi chuqur davlat, mafiyaviy guruhlar va maxfiy operatsiyalar haqida yig'ilgan ko'p qatlamli ramziy obrazdir. Kurdlar vadisi yaratuvchilari Po'latni yaratishda bir necha real shaxslarning umumlashgan modelidan foydalangan. Masalan, Susurluk skandalida tilga olingan Abdulloh Chatli, o'sha davr maxfiy operativlari, davlat mafiya aloqalarida tilga tushgan siyosiy figurantlar va hatto Milliy xavfsizlik xizmatining norasmiy vakillari. Serialning o'zi Turkiya tarixida juda katta rezonans uyg'otgan Susurluk voqeasidan keyin paydo bo'ldi. Susurluk davlat, siyosat, jinoiy guruhlar va maxfiy xizmatlarning bir joyda to'qnashganini fosh qilgan skandal edi. Yaratuvchilar Po'latni aynan shu ko'rinmas strukturaga qarshi kurashayotgan agent sifatida ko'rsatadi. U davlat ichidagi davlat, hokimiyat ichidagi hokimiyat bilan to'qnashadigan qahramon edi. Serialda mafiyaga qarshi kurash faqat obraz uchun emas, balki real hayotdagi tizim muammolariga ishora sifatida xizmat qiladi. Po'lat Alemdarning mafiyaga infiltratsiya qilishi bu aslida davlat tizimida yashirin guruhlarni aniqlash metaforasidir. U ko'pincha siyosatchilar bilan emas, ularga buyruq beradigan ko'rinmas qo'l bilan to'qnashadi. Kino yaratuvchilari Po'lat obrazida oddiy gangsterlarni emas, balki xalq ko'rmaydigan, lekin siyosatni boshqarishga uringan maxfiy tuzilmalarni ko'rsatmoqchi bo'lgan. Shu bois Po'lat nafaqat kuch ishlatadi, balki siyosiy strategiya bilan harakat qiladi. U siyosatchilarning emas, tizimning niqobsiz qiyofasini ochishga urinadi. Tanqidchilar va siyosatshunoslar serialni tahlil qilganda aytishadiki, Kurdlar vadisi Turkiya jamiyatida ochiq ayta olmaydigan mavzularni kino tili orqali gapirdi. Davlat ichidagi ikki qutb, siyosiy manipulyatsiyalar, mafkuraning qurolga aylanishi, xalqning nomidan yashirin kuchlarning harakat qilishi haqida gapirdi. Po'lat Alemdar ana shu murakkab tizimda toza davlat idealini himoya qiladigan, korrupsiya va maxfiy guruhlarga qarshi kurashadigan qahramon sifatida qurilgan. Yaratuvchilarning o'zi ham bir necha intervyularda Po'lat bitta odamdan emas, balki Turkiyaning yashirin tarixidan tug'ilgan obraz ekanini ta'kidlagan. Serialning mashhurligi va kuchli siyosiy rezonansi shuni ko'rsatadiki, Po'lat obrazi tomoshabinni mast qiladigan bir qahramon emas, u real hayotdagi tuzilmalar, skandallar va hokimiyat ichidagi kurashlarning ramziy timsoliga aylangan.